Rasm.net taqdim etadi. Qani keling amma xola tog'asi, sizga ochiq dasturxon to'yxonasi. Qani keling amma xola tog'asi, sizga ochiq dasturxon to'yxonasi. O'ynab kuling shu to'yni bahonasi, o'ynab kuling shu to'yni bahonasi. Bugun baxtli otasi-yu onasi, shu kun baxtli otasi-yu onasi. To'y bola hey to'y bola, shirin bola sho'x bola. To'y bola hey to'y bola, shirin bola sho'x bola. To'y bola bo'lsin bir kun boy bola. To'y bola bo'lsin bir kun boy bola. Baxtli zamoni davronini surgaysiz, shu bolani kamolini ko'rgaysiz. Baxtli zamoni davronini surgaysiz, shu bolani kamolini ko'rgaysiz. Nikoh to'yida quvonib yurgaysiz, nikoh to'yida quvonib yurgaysiz. Kampir bo'lib bobo bo'lib turgaysiz, kampir bo'lib bobo bo'lib yurgaysiz. To'y bola hey to'y bola, shirin bola sho'x bola. To'y bola hey to'y bola, shirin bola sho'x bola. To'y bola bo'lsin bir kun boy bola. To'y bola bo'lsin bir kun boy bola. Ko'z munchoqlar taqib qo'ying qo'liga, ko'z tegmasin to'y bolani bo'yiga. Ko'z munchoqlar taqib qo'ying qo'liga, ko'z tegmasin to'y bolani bo'yiga. Chiroy berib ashulayu kuyiga, chiroy berib ashulayu kuyiga. Janob Rasul keldi bugun to'yiga, janob Rasul keldi bugun to'yiga. To'y bola hey to'y bola, shirin bola sho'x bola. To'y bola hey to'y bola, shirin bola sho'x bola. To'y bola bo'lsin bir kun boy bola. To'y bola bo'lsin bir kun boy bola. Babosining erkasi, shu yurtimning ertasi. Babosining erkasi, shu yurtimning ertasi. Polvon bo'lib ulg'aysin, yer ko'rmaga yelkasi. Polvon bo'lib ulg'aysin, yer ko'rmaga yelkasi. To'y bola hey to'y bola, shirin bola sho'x bola. To'y bola hey to'y bola, shirin bola sho'x bola. To'y bola bo'lsin bir kun boy bola. To'y bola. Sünnet to'yaqan, shuma ta'minlama qildik, zat qildik. Mana nasib bo'lsa, to'ylar yaxshi o'tsin. Ota-onasiga bir vafoli ular bo'lsin. Nima deymiz shu? Dunyomiz tinch bo'lsin-da. Nasib bo'lsa bir Turkmanistonga kerakli bir yigitlar bo'lsin ota-onasiga. To'ylar yaxshi o'tsin.
Rahmat, bugungi kechamizning asosiy sababchisi bo'lgan Sulaymon bekni ham kutib oldik. Buvijonlari bugungi to'y tantana munosabati bilan shirin to'yimizni boshlaridan chachuvlar chekmoqdalar. Mana shu shirinliklardan albatta niyat qilib barchangiz olishingiz mumkin. Mana shunaqa haqiqiy to'ylar qilish barchamizga nasib aylasin. Yana bir bor xonadon sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin sizlar. Barchangiz yana bir bor to'y sohiblari tomonidan yozilgan to'y dasturxoniga xush kelibsiz. Maynada kimgadir asaqin kimlar. Dardim aratguncha nur siz yegana. Istamasangiz ham, istasangiz ham mana shu to'yxonada davrani ochish uchun so'z berishni, xonadon kattalarga berishni istadim yana. Mana shu to'y davrasini chiroyli qilib doim fotihalar bilan ochib berish uchun xonadon sohiblaridan kattasi bo'lgan hurmatga sazovor bo'lgan aziz mehmonimiz bor. To'y bolamiz, ya'ni Sulaymon bek ismli to'y bolamizning tog'ajonlari bo'lmuş Ishmat tog'ajonlarni mikrofon qarshisiga chorlab qo'yganmiz. Mana shu to'y dasturxonini chiroyli qilib ochib berish uchun marhamat ismlari zikr etilgan Ishmat tog'ajonlarini mikrofon qarshisiga hurmat bilan chorlab qolamiz. Tanglar chekkan ohim ko'kka yetdimi? Shamollar dardlarim senga yetdimi? O'zga yurtlarga olib ketdimi? Bahorim to'xtagin, shoshmagin bahor. Sen ketgach sanamlar momo bo'ldimi? Yig'idan ko'z yoshlar ado bo'ldimi? Oshiqlar oqibat gado bo'ldimi? Bahorim to'xtagin, shoshmagin bahor. Assalomu alaykum tog'ajon, to'ylar muborak bo'lsin. Bugungi eng obro'li ham mana shu to'y dasturxonini ochib berish so'zi sizga nasib qilibdi. Marhamat, bugungi kelgan aziz mehmonlarimizga
xush kelibsiz deb to'y dasturxonini ochib bersangiz. Rahmat. Hurmatli uzoqdan yaqinga kelgan mehmonlar, bugun oqshomgi tantanamizning ostonada zavq ko'rgan jiyan do'stimiz, payg'ambarlarning oxirgi bildirgan Sulaymon jiyanimizning to'ylari o'tkazib, buni sunnat to'yi bilan boshqalarimizni otimizdan barcha to'yda qatnashgan mehmonlarni atidan qutlab qolaman. Ularning boshqalasida shaxsan o'zim jiyanning boshqalasida yoshlarning oilasida hamisha tantanamizin sağlık olsun, üstünlük olsun, hamisha üstünlük'e ulaşsın. Bir de şu akşam toymanın başta bir sertif koyun sizler hamılarımızda bu ciğerimizin toyu bizim yurttaşlarımızda juda bir diğerli haberle yurtumuzda Prezidentlikka saylangan Serdarxon Muhammadov sizlarni atangizni o'zimizni adımızdan qutlab qo'yamiz. Prezidentlik vazifasiga saylanganimizdan bizning yurtdoshlarimizga önemli bir qarorlar chiqarib, bizning bu yerda Turkiyada bu ancha qo'llab-quvvatlan mamlakatimizga borganda har qaysimiz ulama ishlaganlarimizni, tozaliklarimizni mamlakatimizning o'sishiga, kelishiga her kaysimiz özümüzün bu anca hissemizi koşamız. Genel olarak toyda şöyle katlaş oturanların hammasını toyda bugün bu saniyeden sonra açık elan kılanan bir yaşların ailesinin hammasını bu toyun marabasını Süleyman ciğerimizin toyunu qaytadan mübarek olsunlar. Rahmat oğajon, yaxshi tilaklaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin inshaalloh. Yoningizdagi xonamiz bilan bir umr baqiy bo'lib, haj safarlarida, haj to'ylari qilish sizga ham nasib bo'lasin. Rahmat kattakon. Oldingizga qo'yilgan nozik ne'matlardan bahramand bo'lib o'tirishingiz mumkin. Ana endi tog'ajonlari gapirdi, ana endi kichkina tog'ajonlariga navbatni beramiz. Keling. Rahmat, yaxshi tilaklaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin. Ana endi aziz mehmonlarimiz oldingizga qo'yilgan nozik ne'matlardan bahramand bo'lib, bugungi to'ybalamiz, ya'ni payg'ambarimizning ismlari qo'yilgan aziz bo'lgan to'ybalamiz Sulaymon-bekning otidan yozilgan dasturxonni bemalol tanovvul qilib, to'ybalamiz uchun yaxshi tilaklar bildirib, to'yni chiroyli tarzda o'tishida siz ham bizga yordam berasiz degan umidamiz. Xonadon sohiblari, ya'ni to'ybalamizning dadajonlari Husniddinbek hamda onajonlari bo'lmish Kamolotxonlarga sunnat to'ylari, aqiqa to'ylari qilish muborak bo'lsin deb qolamiz. Inshaalloh bu to'ybalamiz yurtimizga kerakli, faxrli bola bo'lib yetishsin. Hamda nikoh to'ylarida mana shunaqa to'kib, bag'riqlik bilan yetish nasib bo'lsin aytdi. Ana endi mana shunday to'y tomoshalarda yoningizda har nafas bo'lib kelayotgan bir guruh san'atkorlar, Shohbahram Umarov tomonidan tashrif buyurgan san'atkorlar tashrif buyurgan. Mana shunday to'yni chiroyli o'tish uchun biz o'z hissamizni qo'shamiz. Albatta, sizlar ham bizga yordam berasiz degan umiddamiz. Marhamat, qo'shiq kuylash bizlardan, barcha to'yda aytib o'tganimdek, raqsga tushish albatta sizlardan mehmonlar. Yana bir bor xonadon sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin azizlar. Aytay bu qaydan fayzi qarishimni
yüzüne duymadım gül yüzüne Gökte gülür dizine duymadım gül yüzüne Bir yanımda yürümesen bir yanımda yürümesen Gelmem senden gelmem senden Aman bana gelsin halim ya bana gelsin Aman bana gelsin halim ya bana gelsin
Gözünü teksinle takma indi bayım tuttum tezine. Şimdi şişiranlandı şarınladı. Yaşlar geçseydi. Sallanca şanamdı. Arasına gitti boydaklı. Basılgan boydacılığı. Когда вы команды много, ты меня не одиноко. Когда тут пусто слово, исчезаю пустословно. Я не так на позволь, друзья, налей от меня. Бармен, всем от меня, прощай, сегодня добрый. Остается все друзья, завтра снова не вспомнят. Бармен, налей от меня, прощай, сегодня добрый. Остается все друзья, завтра снова не вспомнят. Бармен, всем от меня, прощай, сегодня добрый. Остается все друзья, завтра снова не вспомнят. Бармен, налей от меня, прощай, сегодня добрый. Остается все друзья, завтра снова не вспомнят.
Noldudan oşsun, akmay kere koşsun. Noldudan oşsun, akmay kere koşsun. Yanım şiir gününde, gülmezsen düşünsen. Yanım şiir gününde, gülmezsen düşünsen. Üzülsen, üzülsen, kana kişmeş üzülsen. Kana parayı kızılır, hep sarısın üzülsen. Üzülsen, üzülsen, kana kişmeş üzülsen. Kana parayı kızılır, hep sarısın üzülsen. Üzülsen, bana içmeş üzülsen. Bana parayı kızılır, bir sarısı üzülsen. Üzülsen, üzülsen, bana içmeş üzülsen. Bana parayı kızılır, bir sarısı üzülsen. Üzülsen, bana içmeş üzülsen. Bana parayı kızılır, bir sarısı üzülsen. Üzülsen, üzülsen, bana içmeş üzülsen. Bana parayı kızılır, bir sarısı üzülsen. Bana parayı kızılır, bir sarısı üzülsen.
Uzaklardan oynap gel yanıma. Dağılacak kebap gibi canıma. Oyna oyna gel yanıma. Kemal gibi dağılacak canıma. Nereden geldin benim yanıma? Azap verip gittin benim yanıma. Şu sevgiler edin kanıma. Nece yalattın ben sendek sanıma. Nereden geldin benim yanıma? Azap verip gittin benim canıma. Şu sevgiler edin kanıma. Nece yalattın ben sendek sanıma.
dans oynayalım, oyna, dans oynayalım, oyna, dans oynayalım, bile bile bile. Oyna, dans oynayalım, oyna, dans oynayalım, oyna, dans oynayalım, bile bile bile.
O sevgisi almıştı, beni sevgiden taştı. Asfalta ay, yıldız anca sanamen. Derdin şunca asmanda ay, yıldız anca sanamen. Derdin şunca çırmağım, alay bunca yaktıyman. Manor bunca çırmağım, alay bunca yaktıyman. Manor bunca. Gece görmezsen kime sattın sen o aldatı saçılmazsın. Gece görmezsen kime sattın sen beni aldatı saçılmazsın. Dayan sevgilim dayan, sen dükkanım yaman, sen dükkanım yaman, bulunma sen. Ayan sevgilim ayan, dertlerine sen ayan, asılları isteğime uyan sen. Dayan sevgilim dayan, sen dükkanım yaman, sen dükkanım yaman, bulunma sen. Ayan sevgilim ayan, dertlerine sen ayan, asılları isteğime uyan sen. Sonda kuşlar uçlarda, sallıp gelgen çavanda, havuz kuşların arkanda, yıllarga, güzellikte aynı kızı, şukurliklerde sayı kızı, bular iken gidip can, giden diğer caylı kızı. Surxondaryo tomonda mala bog'lar
yomonlar Izingdan gap otadi yomonlar So'rar topdim men seni Oxir o'tganlar uzaksan kamar DJ Ruslan presents Rahmat. Davradagi mehmonlardan qolib bo'ladi. Davradagi mehmonlardan uzr so'raymiz. Xonadon sohiblarini eksklyuziv prizlari bor. O'shalar prizlarni o'z egaliga topshirib olishimiz kerak ekan. Mana shu davramizga priz topshirishdan oldin to'y bolamiz, ya'ni Sulaymonbekning momalari bor ekan mana shu davramizda Rayhon ismli. Keling momajonimiz, Rayhon ismli momajon, keling bu yoqqa. O'zi aslida juda ham yosh kelinchak. Endi men o'zi Toshkentliman-da, Turkmaniston xalqida opoqalarini bizda opoqi deydi, momo deyishar ekan. Keling momasi. Assalomu alaykum. Aslida azaldan ovsinlar bir-biriga tosh otardi. Endi hozir men guvohi o'tiribman, bir-biriga tillayu, sarfalayu mana shunaqa to'y tomoshalarda yonida yondosh bo'lib sarpa surg'a tushayotgan. Shunaqasi modingga adashmasa. Ana endi ovsiningiz emas, singizga o'zingizni dilingiz holaringizni bildirib qo'yasiz. Ana undan keyin mana bu yerda turgan bir dunyo sovg'a salomlarni o'z egalariga topshirishimizda yordam berasiz. Aynen istedi. Kendimiz kavalı. Dünyada en bağlı, en bağlı aileler olmamızı planlarım. Sonra oğlumuzda kendisine atasına en bağlıklı, en olar mısın? Yani mesela kavgana olmasın. Qisqa balonda Ovsinjon. Tushunmadingizmi? Ovsini ko'rsam kelar g'ijinim dedi, sizlarda esa ovsini
ko'rsam kelar yanada ko'nglim ekan. Rahmat, bu yerda turgan bir dunyo sovg'a sarfalani o'z egasiga topshirsak nima deysiz? Mana shu qatorda yana bir inson, priz qo'ygan insonimiz bor. Sulaymonbekning Nuriddin tog'ajonlaridan ham bir dunyo qimmatbaho prizlar qo'yilgan. Davramizda qimmatbaho atirlar va eng go'zal, eng qimmatbaho Gucci firmasidan futbolkalar qo'yilgan. Ana ularni ham o'z egalariga topshirib o'tamiz. Ana endi keling, birma-bir ismlarini aytasiz, men chaqiraman, o'z egalariga sovg'alarni o'z priz bilan topshirasiz. Bo'ladimi? Ayting. Xo'p, Sulaymonning oyi momojonlari hamda Tursunbek bobojonlari bor ekan mana shu davramizda. Qani? Tursunbek bobojonlari bilan oyijon momojonlari keling yo'q davramizga. To'yimizdan chiroyli sovg'a salomlarimiz bor ekan momojoni hamda bobojonlariga. Siz keling, to'yi sohada yo'q kelmaysiz. Mehmonlardan bo'shaydingizmi? Charchamadingizmi? Ana endi mana shu sovg'a sarfalarini Oston bilan birgalikda o'z egalariga topshirib qo'yasizlar. Chaqirib o'tganimizdek, Sulaymonbekning momojoni bor ekan, oyi momojoni hamda bobojonlari. Qani, davramizdami? Kelaqang general qayoqda yuribsiz, tavba qildim. Bu yerda sizga general mana shu degan tartibli o'tadi to'yimizni. Endi to'xtab turing. Men chiroyli muzikalar qo'yib bersak, qaynonaga sarqalak yeyishga marhamat. Xo'p. Marhamat. Oilaviy chiroyli fotosuratlarga tushib olarkanmiz. O'zbekistonda mening qaynonam general degan ko'rsatuv bo'lardi-da, qaynonasini general unvoni bilan olib chiqishardi. Iloyim, mana shunaqa unvonlar morroq bo'lsin sizga ham. Do'rajonimiz bilan bir umr qo'sha qolingda, mana shu farzandlaringiz haj safarlariga yo'llamalar bilan hajlarga yuborish nasib qilsin. Ay, so'tdi kelin, bo'ldi qiling endi. Keling endi. Ana endi mana shu chiroyli video kameralar oldida nabirangiz uchun Sizni oshkora. o'g'lingiz bilan keliningizni sizga hali surprizi bor. Surprizi bor. Yig'lamang. Ana endi nevarangiz uchun chiroyli dil izhorlarini bildirib. Sizni yaxshi ko'raman. Sizga ham rahmat. Iloyim, mana shu quvonch ko'z yoshlari bo'lsin. Hech qachon qayg'u ham bo'lmasin. Ana endi bu yoqqa kelgansiz Sottixon. Mana shu savdolarni qolgan egalariga topshirib qo'ysak. Xo'p. Sulaymonbekning otalari, bobolari bor ekan mana shu davramizda. Xo'p, ota bobolari bor Sulaymonbekning. Keling, ota bobo. Iltimos qilib qolardik, mehmonlar ancha kutib qolishmasin. Qo'yiladi, nega qo'ymaydi? Ota bobojonga sarpalar kiygizilmoqda. Sulaymonbekning sunnat to'yidan albatta, to'ylar muborak bo'lsin ota bobojonga.
Sarpolar qo'li bo'lsin. Rahmat. Ana endi Sulaymondekning Nuriddin tog'ajonlari davramizga chorlab qolar ekanmiz, tog'ajonlardan. Nuriddin tog'ajonlari, keling. Tez shoshilmasdan kelaverasiz. Shahnoza yangijonlari bor ekan davramizda. Keling, qadamingizni chaqtam qilib kelaverasiz. Shahnozaxon yangalari. Sarfalar qo'li bo'lsin, muzikalar sadosi ostida, albatta. Ro'shana chechalari bor ekan. Qani keling ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz, bobojonimiz hamda chechajonimiz podarkalarni qabul qilasizlar, marhamat. Yig'ilish yo'q. Qani shu. Shu davramizga tashrif buyurasiz. Keling, sarkorlarni qabul qilamiz. Yurbiya singillari bor ekan mana shu davramizda. Qani, yurbiya singillari keling. Sarkorlarni qabul. Bu yoqqa keling. Sizniki yaxshi bo'lsa, sarkorlarni qabul qiling. Sarkor qo'ying bo'lsin. Yangijon tog'ajonlarimiz shaqtar kelib sarkorlarni olasizlar. Marhamat. O'ralgan hamda ishmas. Qani tog'ajonlar, keling. Bobojonlari bor ekan mana shu davramizda. To'g'rimi? To'g'rimi general? Marhamat. Bobolar Rizamat bobojonlari bor ekan mana shu davramizda. Ha. Rizamat bobojonlari keling. Sovg'angizni, sarfingizni olib keting. Shoshilmasdan tez faqat. Rizamat. Undan keyingi mehmonlarimizni ham chaqiraveramiz, kelib o'tib kechiradi. Yana bormi? Kim? Kamolbek hamda Botirjon ismli mehmonlarimiz ham kelinglar, tez shoshilmasdan sarbaylarni qabul qilinglar. Kamol hamda Botirjon, keling. Hoş geldiniz tog'ajonlari, Bobo Murod tog'ajonlarini keling, sarkolaringizni olib keting. Marhamat. Keling tog'ajonlar. Ha.
tog'asi. Aytvoyim, okajonim, men tog'ajonlarimni bichmatda aytdim. Kelinglar tog'ajonlarimiz, chechajonlarimiz qadar keladi qo'yinglar. Keling, iqlim hayajonimiz, keling sovg'ingizni qabul qiling. Ha, iqlim xolajonimiz hamda Feruza bolajonimiz bor ekanlar. Kelinglar, tez-tez shoshilmasdan sovg'alarni qabul qilinglar, mehmonlarimiz kutib qolishdi. Keling. Biz ikkitamiz, sizlar ko'pchiliksizlar. Agar ko'nglingizga og'ir botgan bo'lsa, uzr so'rayman bevor. Men ko'rib turib kim bor yana? Ha, Rizamat oshnalari, Erikin okajonlari bor ekan mana shu o'rnimizda. Kelinglar. Yo'q demang, bulay bor. Rahmat. Kim? Ha, oxirgi prizimiz bor ekan. Norbibi Zulxumor qudag'aylari bor ekan, kelinglar. Oling quda, bering quda. Bormasangiz, kelmasangiz qizingizni ham, o'g'lingizni ham oling quda. Kelinglar, tez prizlarni qabul qilinglar. Mehmonlarimiz kutib qolishdi. Qo'ying, muzika qo'yishadi albatta. Marhamat, muzikalar sado soling. Rahmat, sog'lom muborak bo'lsin.
otajonlar. Keldimi? Keldimi? Marhamat, turingizni qabul qilib olasiz. To'y bolani otajonlari uchun qo'shiq kuylash albatta biz gapir. Hop. Mana shu davramizda Xurramlar oilasi nomidan qo'larga qo'shig'imiz bor ekan. Sizlar uchun ekan. Yana bir e'lonimiz bor. Mana shu to'yxonada telefon yo'qolibdi. U telefonni karakadagi endi hamma narsasi joyida ekan. Agar kim telefon topgan bo'lsa, egasiga qaytarib berishinglarni iltimos qilamiz. Bo'lmasa, militsiyaga olib borib dokumentini topshirarkan, militsiya orqali to'xtalarkan. Marhamat, to'yimiz davom etadi. Xonadon sohiblariga to'ylar muborak bo'lsin sizlar. Geceler, ah geceler, sana tamamen kızıl geceler. Geceler, vay geceler, sensiz yaşap olmaz aydın geceler. Geceler, ah geceler, bana azaplarla bir diş çalar. Geceler, vay geceler, sensiz yaşap olmaz aydın geceler. Bana taşlap gittin Rusya Türkiye'ye. Hayrana buldum hayrana. Rusya Türkiye'de buldum sarsana. Geceler, ah geceler, bana azaplarla bir diş çalar. Geceler, vay geceler, sensiz yaşap olmaz aydın geceler. Karışlar, okula karışlar, sana oylar verip ağrıdı başlar. Ayda ne fayda bu yürüyüşlerden, sanırım aptalı yarışla. Geceler, ah geceler, bana azaplarla bir diş çalar. Geceler, vay geceler, sensiz yaşap olmaz aydın geceler. Bir dostum var esler karı baranlıkta. Bir dostum var
Keling. Keling, mana Habibim xalq sizni kutadi. Keling, nima niyatingiz bor? Keling. Hüsnücan. Oğlum Hüsnücan. Amma. Oy. Amma. Oynanma. Ama ortaçısında. Hiç yumurta çıkmazsa. Amma çöme. Hiç çıkmazsa. Vallahi. Hiç çıkmazsa. Siz kalbimning doğrusiz Olam aro mehrda Onalar mashhursiz Siz bor hayot boshqacha Unday yashash boshqacha Siz duolar qilsangiz Omad kular boshqacha Onam kasalman demak Onam kasalman demak Holi yomonman demak Ado bo'laman Jonu jahonim mening Gulu rayhonim mening So'lib boyaman demak Tamom bo'laman Rahmat. Onajonimizning hayotlari iloyim uzun bo'lsin. Ana endi davrani keyinroq olsangda, to'y sohiblarini mana shu davramiz markaziga chorlab qolsak, keling. Onajon keling. Sulaymon oyisi bilan adasi ham kelsin. Keling. Assalomu alaykum jo'ra. Boya sizni chaqirsam mehmonlar bilan ovora ekansiz, eshitmadingiz. Nabira to'ylar muborak bo'lsin. Iloyim chevara begonalarning to'yini ham ko'rib yurish nasib qilsin sizga. Yoningizdagi bir-birlik vafodor otangizni. Keling, nevarangizga ikki osh shirin so'z bildirib qo'ysangiz, ana undan keyin to'y balamiz uchun tayyorlangan shirinliklarga naqd bersin. Keling.
Bo'ladi. Yaxshigina to'yni yaxshilab to'yib, sog'aman to'yni qilib tamom. Rahmat. Ana endi ketib qolmaysizlar. Sizlar ham ketib qolmaysizlar. To'y bolamiz uchun tayyorlangan shirinliklari bor ekan. Mana shu mehmonlarning guvohligida shirinliklarni kesib o'z yaqinlariga yedirishlarga mana shunaqa haqiqiy to'ylar nasib qilsin degan niyatda. Shirinliklar tayyormi? Sotxon. Keling baqa. Qani shirinliklar tayyormi? Sotxon. Siz to'rt topib keling. Ana endi siz boyamanga qulog'imga pichirlab ketdingiz-da. Onajonlar uchun, qaynanalarimiz uchun surpriz bo'ldi. Ana endi bizni onalarimiz uchun ham surpriz bo'lsin deb oyingiz shotdamilar? Men eshitishim bo'yicha oyingiz shot deydi. Xo'p. Mana shu kameraga muhrlab qo'yasizlar. Barcha onajonlarimiz uchun bo'ladi hozirgi surprizimiz. Yo'q, muzika kerak emas, rahmat. Mana shu kelinimizni onajonlari uchun hamda qaynonalari uchun ekan surpriz. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan. Dard cheksam yonimda o'tirib yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Qushlasa tinmagan bedorim, bu sho'x jonimga madorim. Yalpizli lolali bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Buguning chiroyli gullarni olib, qo'liga berayin ketsin quvonib. Axir yashayapti bizga ishonib, bu mening onam, bu mening onam. Barcha musofirlarimizni onajonlari qo'llari duoda bo'lsin. Eson-omon yurtimizga yetib olaylik. Rahmat. Ana endi tortlari tayyor bo'lgan bo'lsa, shirinliklari tayyor bo'lgan bo'lsa, davramizga chorlab qolsak-da, shirinliklarni kesib o'z yaqinlarimizga yedirsak. Haqiqat to'ylarni niyat qilganmiz mehmonlarimizga. Tayyormi shirinligimiz? Paydo bo'lsam devorni mushlab, xasta bo'lsam ko'zlarim yoshlab, meni baxtim Allohdan ushlab, yana qancha aytaman dadam, baxtim uchun har doim bordim, yelkamdagi tog' uning dadam. Dadajonlarimiz umri uzoq bo'lsin. Aylansin. Yigit boshi tog'lar bilan tengashsin. Elga, yurtga, yorga. Yor ham degan yerga ham bor. Sarıqchining erkaklari hamisha boshi tog'lar bilan teng bo'lsin. Akamizni she'rlarni oxiri mana qayda. Men dadamdan boyman. Chunki dadamman. O'zlari dalgan shirinliklarni kesishmoqda. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Chiroyli muzikalar sababsiz.
Ana endi Sulaymonni adasi, oyisi sizni dunyoga keltirgan ota-onangizga yedirib qo'ydingizmi to'y? Qadaqlar ko'tarilmoqda, albatta. Keling, keling oyijonisi, dadajonisi. Keling, akajonisi, keling. Keling yo'q. Mana shu davraga akamizni ham olamiz. Keling akasi. Aziz mehmonlar, endi davrani biroz keyinroq osilinglar. Hozir vaqtimiz tugab qoladi, o'ynashga vaqtinglar qolmaydi. Rahmat. Qani chegara o'tib tursa, 4 ta o'tib ketishsang, aziz mehmonlarimiz chegara turib turinglar. Oho. Iltimos. Rahmat. Ana endi davrani biroz keyinroq olamiz. Bugungi kechamizning asosiy sababchisi Sulaymon ota-onalari chiroyli raqs dasturlari bor. Qolaversa barcha juftliklarni ham ana shu raqsga chorlab qolamiz. Ana undan keyin so'ralgan taronalar ketma-ketligi bo'laveradi. Marhamat, yana bir bor to'ylar muborak bo'lsinizlar. Bugün o'zgacha qara, biz kutgan o'sha sana go'yo qaytadan seni sevib olyapman yana. Ko'zlaringdan nur to'lar, torarsan jimter bo'lib, o'tgan kunlarni esla.
sari olib ketay. Atrofingda mahliyo malikalardek go'yo. Hamma havaslar boqar, baxtimiz bu ro'yo. Yoningdaman, yig'lama endi sira. Yoningdaman, yaxshi yomon kuningda. Yoningdaman, saylab boqni bostasan, betakor kelmoqdasan yonimda. Yoningdaman, qo'ymayman endi seni. Yoningdaman, sog'ingan baxtim mening. Yoningdaman, biz uzoq kutgan bugun, yagona sevgim bugun yonimda.
Thank you.
Sizga ham rahmat. Xo'p. Ana endi mana shu davramizni, chiroyli to'yimizni duoyi fotihalar bilan ochib berishgan bo'lsa, ana endi duoyi fotihalar bilan, yaxshi niyatlar bilan aziz mehmonlarga xush kelibsiz deb kuzatib qo'yish uchun, duo uchun oilamizni kattalarini davramizga taklif qilib qolar ekanmiz. Onajonimizdan, ya'ni genialdan taklif qilib. Keling, tog'ajon. Davrani chiroyli qilib ochib berdingiz, ana endi duoyi fotihalar qilib yopib ham berish sizni bo'yningizda bor. Keng, Eshmurat tog'ajon, keng. Keling. Mana shu tog'ajonimizni men o'tgan safar ham sunnat to'yida ko'rgandim. O'sha to'yda ham davrani ochib chiroyli qilib duolar bergandingiz. Keling. Lekin mendan xafa bo'lib ketdingiz o'sha to'yda. Men so'ragan qo'shiq aytib bermading deb. Endi meni boshqalarda ishim yo'q. Ana shu qo'shiq aytib bermaganim uchun xafa bo'luvdingiz, uzr so'rayman. Bir ketar olsa o'zim qo'shaylik qo'yaman degan. Hurmatli mehmonlar, bugun mana bir yaxshi davr o'tkazdik. Bundan sababchi jiyanimiz, Payg'ambarlar oqibatida sizlarning jiyanimiz bu to'yda sabablari eng asosiy ham shu yoshlar oilasida bir qilgan to'y hozirlik butun davom bo'lsin. Süleyman Cihan'ın altında bırakıp yaşayışta hemşe parlak olsun. Özünün şahsi hayatına hiç kadar sıkıntı olmasın. Nasip olsa alem adı bir yukarı kocalıkta bilim alsın. Elimizde, vatanımızda, ailesine parçalı bir mukaddes yerine getiren cigil tutacaksan. Hemmemizin atlarımızdan yaşlar ailesine yaşlı tilekte olmalı. Toyumuz toy olasın. Genellikle ortalarımızı düşünmek, hemmemize dedarlaşmak nasip kılsın. Rahmet kendine. Rahmat tog'ajon, yaxshi niyatlaringiz hamroh bo'lsin bizga. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Barchaga aziz mehmonlarga yana bir bor kattakon rahmat aytib qolamiz. Xonadon sohiblariga ham mana shuncha dasturxon yozib, el xalqqa, yurtga mana shunday dasturxon yozib, yemak berib, bir dasturxon atrofiga to'plabsiz. To'pganingiz to'ylarga buyursin. İnşallah yaxshi kunlarda ko'rishishlik nasib qilsin. Xonadon sohiblari tomonidan taklif tushdi, yana bir davra qo'shiq bo'larkan, mana shu mehmonlarimiz uchun ana undan keyin xush kelibsizlar deb kuzatib qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin yana bir bor.
Shake,